1800 dollarga Spark. Noto'g'ri eshitmadingiz. 1800 dollar. Jigulini narxiga Spark. Nima debdi? Salonlarni ko'ribsizlar, полный навороченный mashina. Deflektorlar qo'yilgan, magnitofonlarni originali. Rullarimiz перетяжка qilingan. Barlar, чехол lar qo'yilgan. Archa balon, мягкий balonchalarni taqib qo'yibdilar. Cobaltda original diskasi. Пробег i 3 круг, beminnat haydabdilar o'zlari ham. Краска siga keladigan bo'lsak, 30%, ustingizda olib kelib bemalol tekshirtirib olsangiz bo'ladi. Mashinamiz propanda yuradi. Kenwood kolonkalarni originalini, усилитель larni bombasini taqib qo'yibdilar. Judayam baland ekan ovozlari. Hozirgi vaqtga нормальный Jiguli olaman desanglar, 2000, 3000 atrofida bo'lib turibdi. Biza bu Sparkimizni bor yo'g'i 1800 dollarga bermoqchimiz. Faqat 1 yillik 3 million 200 dan krediti ham bor. Samarqanddagi eng arzon va ishonchli mashinalar qayerda deb o'ylaysizmi? Avtosaroy profilida. Obuna bo'lib qo'ying, bundan ham arzon mashinalar faqat shu profilda bo'ladi.